Hammaga yana bitta video olishga qaror qildim. Ko'rganlar, iltimos, layk bosib turinglar. Odam qanaqadir xursand bo'ladi. Videomni aytmoqchimanki, mana misol uchun o'tlarni o'sib ketyapti. Lekin Xudoga shukur, mana водоросли lar yo'q. Hech qayerda yashil emas, top toza turibdi. Ular hammasi joyida. Kimdir agar qanaqadir maslahatli bo'lsa, xursand bo'lardim aytishga. Mana misol uchun uncha опытный akvariumist emasman. Mana harakat qilyapman shu narsaga. Yana qiziqyapman yana boshqa o'tlarga ham. O'shanga agar kimdir agar o'zini maslahatini bersa, xursand bo'lardim. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Iloji bo'lsa, orada layk bo'lsa ham qo'yib qo'yinglar, iltimos, rahmat.